Hamdam aka, bu 7 500 000 so'm sotilgan mebelimiz chegirma narxida necha pulga beramiz? Xudo xohlasa, hozir aksiya narxida bo'lyapti mana qish oylarida. 6 200 000dan оптом ekan. Vodiy bo'ylab non choy ichida hamma yo'g'i. 7 500 000, 7 200 000 so'm sotilgan yotoqxona komplektimizni 6 200 000 so'mdan vodiy bo'ylab dastlabki установка si ichida qilib beriladi. Bo'ladigan narxlar mana. Пленка lar ПВХ da tayyorlangan hamma yo'g'i. Mana yerda suv qo'yadigan joylari bor. Напитка, напитка. Bemalol ko'rishinglar mumkin, buni ichlarigacha 100% PVH пленка bo'lgan. Полка lar solingan trimolarga. Mana. Xonadonlar vakuumli mana. Bu tortadigan. Xolaxollari bor, hamma yo'g'i. Спальни larni olib qo'yaman materiallar. To'qilgan joylarni qarang, mana sanab chiqqan. Мощный materiallarga. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha endi. Xizmat qilishga harakat qilyapmiz borgansizlar. Matraslari ham behijolat. Matraslar 3 yil garantiyasi Poli ham bor. Laminatda hattoki, disk emas. Mana, ko'rsatib qo'ya oladi. Балка lar 100% yerga tegadi, havoda turmaydi. Mana, uchta balka qo'yilgan. Bizga eng kamida 12 ga javob beramiz. 6 200 000 so'm, vodiy bo'ylab dastlabki установка si ichida qilib beriladi.